Assalomu alaykum, aziz va qadrli YouTube ishqibozlari va obunachilar. Mana bugun, xudo xohlasa, inshaalloh sizlarga original селка apparatlarimiz yetib keldi. Katta partiyada 5 xil turida mavjud. Bemalol kelib, xohlagan turidan olishingiz mumkin. Sizlar uchun xohlagan razmerda 7 santimetrdan tortib to 28-30 santimetrgacha ekishingiz mumkin. Xohlasangiz dori dorilarni sepish uchun, xohlasangiz ekish uchun hammasi keldi, mavjud. Bemalol ko'rishingiz mumkin. 5 xil расцветка sidan mavjud. Layk, подписка larni bosib kelib xarid qiladigan joylaringiz. Xalqim, bo'lmasa biz boshladik. Eng birinchi boshda aytamiz, layk, подписка larni bosib qo'yishni unutmang. Chunki bu videolar sizlarning manfaatlaringizga ishlaydi, xalqim. Bizlarga mana shu kelgan yangi videolar sizlarga birinchilardan borib borib turadi. Nima, mobodo селка apparat kerakmi? Mobodo motoblokda eng yaxshi varianti motoblok запчасть lari kelganmi? Hammasi, hammasi sizlarga borib turadi. Shuning uchun bitta layk, bitta подписка ni bosib qo'ysalaringiz, hech qanday pul narsa so'ramaydi, lekin joyi bor. Sizlarga eng kerakli mobodo селка apparat narsa qidirib yotmaysizlar. Eng оптом bazadan cheklanmagan miqdorda оптом narxlarda xarid qilaman desangiz, kelib xarid qilishingiz mumkin. Sifat birinchi o'rinda turadi. Качество, sifatli motoblok, качественный, sifatli motor, качественный, sifatli narsalar, запчасть lar, качественный, sifatli mahsulotlar, дробилка lar olaman desangiz, оптом bozor, Arqbuloq bozoriga kelasiz. Pastda nomerlarimiz yozilgan, kelib xarid qilishingiz mumkin, xalqim. Bo'lmasam biz boshladik. Biz bittagina qo'yib qo'yib, sizlarga оптом qiladigan joyimiz yo'q. Xohlagan turidan bor. Mobodo оптом akalarimizdan telefon qilishlari mumkin. Bemalol ko'rishingiz mumkin. 18 talik va 14 talik, 12 talik, 10 talik va yana ham donga, ham don ekishimizga, ham yana o'g'it berishimizlik apparatlarimiz yetib kelgan. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Xohlagan razmerda qilib o'tasiz. 7 santimetrdan tortib, xalqim, 7 santimetrdan tortib xohlagan razmerda qo'yib ishlataverasizlar. Va yana makka deysizlarmi, jo'xorimi, soyami, hamma narsa ekish mumkin. Layk, подписка ni bosib kelishni unutmang. Narxlarini keladigan bo'lsak, faqatgina layk, подписка ni bosib kelgan insonlarga boshlanish bahosi 1 million 200 ming so'mdan boshlanadi. 1 million 200 ming so'mdan boshlanib, ataga 1 million 600 ming so'mgacha bo'ladi, xalqim. Ko'p joylarda 7 santimetrliklarda kelib ko'p katta 2 million 100 ming so'm, 2 million 300 ming so'm olayotgan ekan, 2,5 million so'm olayotgan ekan. Bizlardan kelib buni ham eng mahalla narxida olib ketishingiz mumkin. Xalqim, samiglarni layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Layk, подписка lar sizlar uchun eng katta возможность bo'ladi. Bu narsa sizlarga yangiligimiz xolos. Layk, подписка bosib qo'ysangiz, bizga eng chiqqan yangi videolar sizlarga borib turadi va yana arzon narxda. Biz tasavvur qilingizlar, biz ko'pchilik kelishadi, motoblokni 3 million 200 ming so'mdan qilib qo'ygan edik, 7 ot kishiliklarda. Akalarga aytgan, akalar, layk, подписка ni bosib tezroq keladigan joylaringiz, kelsalaringiz, biz tezroq sizlarga оптом narxlarda tarqatamiz degandik. Endi endi kelishyapti. A, tugab bo'ldi, tugab bo'lgandan keyin kelishmaydida, xalqim. Shuning uchun iltimos sizlardan, hozir bularda ayni vaqti, to'g'risi, 20 ta, 15 ta, 5 ta, 10 ta, 20 ta, 30 ta расцветка si uchun ko'p emas, chunki сезонный narsa bo'lgani uchun ko'p emas. Mobodo qaysi biridan yoqqan bo'lsa, kelib cheklanmagan miqdorda xarid qilib olib ketishingiz mumkin. Bu ham qolmay qolsa, mabodo erta kelsa, bor edi-ku, arzon edi sizga desa bo'lishi mumkin. U shuning uchun layk, подписка ni bosib kelaverasizlar. Оптом narxlarda, kelishtirgan narxlarda qilib beramiz. Селка apparatlarimiz yangicha uslubdagisi kelgan. Mobodo mana dori apparatlarimiz ham yetib kelgan. Dori apparatlarimiz ham mavjud. Katta pompalar qo'yilgan. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Juda katta pompalar. U sifatli. Bu dori apparatlarimiz ham 1 million 900 ming so'mga chiqyapti. Kim nechta olaman desa bor. Kelib cheklanmagan miqdorda instrument deysizlarmi, сварочный apparatlarmi va yana так generatorlar, болгарка lar. va бензопила lar xohlagan turidan mavjud. Faqatgina kelib cheklangan miqdorda xarid qilishingiz mumkin. Manzilimiz Toshkent shahri, Ark-Buloq bozorida joylashgan. Jonlaring sog' bo'lsin. Bitta layk, bitta подписка sizlardan aylansin. Sog' bo'lasizlar.